mavzu davlat va huquqning kelib chiqishi davlat tasnifi biz ushbu mavzuni yoritishda quyidagi rejalar bilan ish olib boramiz birinchi rejamiz davlatning kelib chiqishi uning asosiy belgilari ikkinchi rejamiz davlatning funksiyalari va davlat shakllari uchinchi rejamiz siyosiy rejim va davlat mexanizmi to'rtinchi rejamiz huquqiy davlat va uning belgilari so'nggi 5 rejamiz esa davlat tasnifi itatik va huquqiy davlat mavzuni yoritishda işte, biz quyidagi tinch iboralardan foydalanamiz davlat davlat haqidagi nazariyalar davlatning da belgilari davlatning funksiyalari davlatning shakllari davlatning siyosiy rejimi davlat mexanizmi huquqiy davlat tushunchasi itatik davlat huquqiy davlat huquqiy davlatning da belgilari kabi iboralardan foydalanamiz davlatning kelib chiqishiga to'xtaladigan bo'lsak insoniyat davlat paydo bo'lgunga qadar o'z Uz taraqqiyotida uzoq yo'lni bosib o'tgan bu hech kimga sir emas davlat ham huquq ham bo'lmagan ibtidoiy jamiyat bir biridan asosan ishlab chiqaruvchi kishilarning rivojlanish darajasi bilan farq qiladigan yovvoyilik parvarlik va sivilizatsiya kabi uchta bosqichni bosib o'tgan mehnat qurollarining rivojlanishi va takomillashishi yirik ijtimoiy mehnat taqsimoti ya'ni ziratchilikni chorvachilikdan hunarmandchilikni dehqonchilikdan ajralishi savdoning alohida iqtisodiy sohaga aylanishi natijasida mehnat unumdorligi oshib ortiqcha mahsulot hosil bo'lgan bu esa xususiy mulkchilikka va jamiyatning mulkiy jihatdan tabaqqalashuviga olib kelgan ana shu tufayli asosiy mashg'uloti xususiy mulkchilik munosabatlarini va mulkdorlar manfaat muhofaza qilishdan iborat bo'lgan kishilarning maxsus guruhlari yuzaga kelgan shunday qilib ibtidoiy jamiyatda oqsoqollar urug' va qabila boshliqlari hamda din rahnamolariga tegish bo'lgan ijtimoiy hokimiyat asta sekin davlat hokimiyatiga aylangan umuman olganda davlat jamiyat rivojlanishining muayyan bosqichida vujudga kelgan o'zining shakllanishi rivojlanishida uzoq va murakkab yo'lni bosib o'tgan jamiyat rivojining dastlabki bosqichlarida davlat yetarlicha rivojlanmagan siyosiy hodisa bo'lgan bunda davlat eng avvalo demak majburlashga asoslangan davlatni kelib chiqishi to'g'risida juda judayam ko'pdan ko'p kub qarashlar nazariyalar mavjud lekin shulardan hayotga yaqin bo'lgan asosiy oltitasini ko'rib chiqamiz birinchi nazariya teologik nazariya bo'lib unga ko'ra davlat xudo tomonidan yaratilgan inom um, etilgan xalqqa ikkinchisi patrixal nazariya bo'lib unga ko'ra butun oilaga boshchilik qiladigan ota bu otaga meros bo'lib demak bu g'oyani tarafdorlari aristotel o'n oltinchi asrda yashagan ingliz olimi felmerning patriarx asarida bu to'liq batafsil bayon etilgan uchinchisi demak shartnoma nazariyasi bo'lib bunga ko'ra esa davlat xalqqa tegishli bo'lib xalq uni monaxga shartnoma kelishuv asosida bergan ya'ni o'n yettinchi o'n sakkizinchi asrlarda gollandiya buni gollandiyada demak buni tarafdorlari grotsiyo spinoza angliyada loko gobs fransiyada rusa rossiyada esa radish bo'lishgan va bu g'oyani ular irgari surgan to'rtinchisi zo'rlik nazariyasi bo'lib demak xalqni zo'rlik bilan bo'ysundirish bu nazariyani tarafdorlari gumplovich kautskiy bo'lgan beshinchisi irrigatsiya nazariyasi tarafdorlarini fikriga ko'ra esa davlat demak sharqda ulkan irrigatsiya inshootlarining qurilishi bilan bog'liq bu haqdagi g'oyani nemis olimi demak vifolening sharq istebdodi asarda demak bayon etilgan oltinchi nazariyasi sinfiylik nazariyasi bo'lib buning tarafdorlari demak e, marks lenin ingliz g'oyalari asosida vujudga kelgan ya'ni markscha lenincha ta'limot bo'lib buni natijasi yetmish yildan ortiqroq demak amalda qo'llanilgan va isbotini topgan shuningdek davlatni oltita muhim belgisi bor birinchisi davlat hokimiyatining mavjud bo'lishi ikkinchisi aholining hududlar bo'yicha uyushganligi uchinchisi demak davlatni suvereniteti to'rtinchisi huquqning ijodkorligi beshinchisi soliqlar to'plash va nihoyat oltinchisi umumiy funksiyalarni bajarishi da davlatni muhim ikkita asosiy funksiyasi bor ichki funksiyasi va tashqi funksiyasi